qishliq harakatini qilish kerak, issiq pol to'kilib olam deyiladi. Biz optim joyiga yetib kelganmiz. Eng asosiysi Yevropadan kirib keladi akalarimizga. Hamma texnologiyalari bor. Bir rivojdan sizlarga narx-navo ma'lumotlarini berib o'tamiz. Ko'pchilik bizning kanalimizni, videolarimizni kuzatishyapti, lekin obuna bo'lishni bilmayapmiz deyishyapti. Qaranglar, kanal post berasa, keyin obuna bo'lib, ichkariga kirib qo'ng'iroqchalar bosib qo'ysalar ham sizlarga video doimiy kelib turadi. Bittadan like, kommentariya qoldirasizlar. Akamiz bilan bir rivojdan endi ma'lumotlar berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Aka charchamayapsizmi? Xo'p, aka hozir necha xillari bor obshi? Betonni tagidan qo'yiladigan kabelli toplipollarimiz bor. Сразу кафель bo'siladigan sertikalli toplipollarimiz bor. Xo'sh, bu kabelli toplipollarimizda ikki xil bo'ladi. 20 wattligi bor. Qalinligi 5-8 qalinlikdagisi, bularning metri 19 ming so'mdan. Xo'sh, 7.5 ming qalinlikdagisi metri 25 wattligi bor. Bularning metri 19 ming so'mdan beriladi. Sertikalli kafelni tagidan сразу qo'yib yuboriladiganlari bularni kvadrati 200 ming so'mdan bo'ladi. Mahsulotlarimiz o'sha Daewoo Koreyani Daewoo firmasini NLP brendida chiqazilgan, Yevropaga eksport bo'ltgan mahsulotlar. Originalni, garantiyali 25 yil zoyut garantiyasi bor. O'sha 1 yil biz garantiya qilib beritganmiz bularga. Buni relaysi bor apparatlari, ligrovka qiladigan 200 ming so'mligi bor, koreyskiylari bor, Xitoy davlatidan keladiganlari bor, buni turniklari bor, Wi-Fi'li, o'sha ichki tashqi o'rnatadiganlari bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, aka buni qalin yupqasi bor ekan. Ha, 20 wattlik bo'ladi. Metrliklari ham bor ekan. 20 wattlik, 25 wattlik, ikki xil bo'ladi. O'sha 20 wattligi 18 ming so'm bo'libdi metri, 25 wattligi 19 ming so'mdan, qalinligi 7.5 ming qalinlikdagisi. Ketaveradi. O'sha manuallari bor, o'sha сразу kafelli tagidan qo'yiladi. Bularga beton quyib, undan keyin kafel bo'ziladi. Bularni beton tagasini bunu. Ha, beton tagiga ketaveradi. Beton tagiga. 3 sm atrofida beton quyiladi. O'sha tepasi tagiga сразу kafelli bosaveramiz. O'sha apparatlari, hamma narsasi o'zimizda bor. Koreya mahsulotlari hammasi. Ha, demak, xudo xolasa effekti zo'r bo'ladi. Udar effekti. Xonadonlarga, hammomlarga, kichik joylarga, hamma joyga ketadi. Kvadrati 1 kvadratdan boshlanadi. Setkalilanki 1 kvadratdan 12 kvadratgacha bo'ladi. Bularniki 11 metrda 110 metrgacha kabel bo'ladi. 18 kvadratgacha yetadigan kabellarimiz bor, xudo xolasa. Ha, ketaveradi. 18 kvadratgacha yetadi. Demak, telefon qilsa, ustasi, yomonsam ustalar ham agar o'zingizda bo'lsa, ulgurji narxlarda optim do'konchilar foydalangani ham olsa bo'ladi. Narxini kelishiladi. Yaxshi foyda qilib olsa bo'ladi. Bo'ladi, ha, narxini kelishilgan holatda qilib beriladi. Xo'p, effekti qanaqa bo'lyapti aka? Effekti udar 60 gradusgacha chiqadi relaysi. O'sha 35-40 qilib ishlatsa o'zi yetadi, o'sha hammomlarga, uylarga effekt beritgan bir 5-6 yildan beri sotib kelinadigan mahsulotimiz. 5 yil zavod garantiyasi bo'ladi. Garantiyalar bor. Buni past baland qilsa bo'laveradi. Ligrovka qilsa bo'ladi apparatda. O'sha bitta knopkadan katta kichik qilib, uchib yoqib ishlataveriladi. Xo'p, zarar tomoni qanaqa? Sog'liqqa bir. Yo'q, 100% bezapasni, Yevropani standartidan o'tgan sertifikatlar bor. ISO 9001 degan sertifikat, hamma sertifikatlarni olgan mahsulot, Yevropaga eksport bo'lgan mahsulotlar. Odamga umuman zarari tomoni yo'q. Foydasi bo'lsa bor, 100% bezapasni. Sog'liqqa zarari yo'q, xudo xolasa. Zo'r. Effekti zo'r bo'lyapti. Effekti udar bo'lyapti. Har bitta xonadan qurilyapti. Сразу shu narsani qilib ketishi. Mashin mashinasi kam buni shunoq qo'yiladi. Сразу beton quyiladi. Yo'masam сразу kafel bo'siladi. Masalan, haligi motor datchik qo'y, unaqa narsa yo'q. Bir dona datchik relays bo'ladi. O'sha bilan o'rnatib ustidan beton quyib ishlataveriladi, xudo xolasa effekti udar. Demak, ancha munchaga sinib, uzilayotgan narsa bo'lsa kerak. Yo'q, ichidagi nexrom umuman uzilib qolish holati bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Ha, bu ishlar edi. Ichi oddiy nexrom turis, qo'yadigan narsasi yo'q. Yeringiz tirsangna bo'lib, o'sha bir qari cho'ksa, o'shandan uzilib ketishi mumkin, lekin buni majburan ham uzish juda oson narsa emas. Bunda tomonlari yo'q. Keyin aka, undan tashqari gilam paydan ham foydalanadiganlari bor. O'sha ulardan ham bor, pizdirash nisi bor, mana smartli degandan yangi chiqqandan bor, mana oqlari bor, bulardan ham Matvi deydi. Bular metriga? Ha, bular 35 ming, manosi bor 45 ming so'm, bularni kvadrati 40 ming so'mdan bo'litgan. Xo'p, olishadigan bo'lsa, qana holatda sinib qolmaslik uchun nima qilish kerak? O'shani aytib qo'ying. Tagi tekis bo'lsa, aslida tagi tekis bo'lsa, o'shani ikki kvadrat deyishsa, mana shu yerda montaj qilib beriladi. Qolgan viloyatlarga ham o'sha dostavkasini kelishilgan holatda xonalarni razmirini aytsa, o'sha kvadratda tayyor qilib qilib beriladi. Shuni olib borib, o'zlari savolayishadi. Ustida shart emas, biz tayyor qilib beramiz mana shu yerda montajini. Ha, montajini ham qilib beraverasiz. Ha, tayyor qilib beriladi. Hammasi o'sha zapchaslar, hamma narsasi alohida bo'ladi. Hisoblab, o'sha kelishilgan holatda qilib beriladi hamma narsasi. Bularning nechta metri endi? Buni kvadrati 40 ming so'mdan bo'ladi. Buni
İğne kiçkinler yan bor, illilere, saksonlilere yan böyledi. Palastaydan savaş olur. Palastaydan, sok koyu böyledi. Palast güdürün etmeyi miydi? Yok yok, gradisi bor, bunu yan reyli etmiş. Bir de onu datçı gibi böyledi. Katta kiçeyi kılıp, işlete yerledi bunu yan. 35-40 kılıp işletiledi. Efekti udar bölünki yan. Hop, ben azı bu tamangı yok bu etsin. Ha, bana yani maç. Efekti bölünü yaptın, sık dur sana. Sıra yaxşı belə yaptı dostlar. Bundan təşkarı mənə siz etkinizə qədər datçiləri. Datçiləri. Wi-Fi orqalı başqarılır. Wi-Fi-li uzaqdan turub mənə Wi-Fi-liləri yan var. Telefonda başqarıb peşə olar. Telefonda başqarısı belə yerdir. Özləri uzaqda bulüşsə, öyləndə başqa yoldan turub ham başqarısı belə yerdir. Məsələn mənə eslərdən çıxıb öçürüb qalışlı halat bölədiyən bolsa, bemalol ketiyatıb Wi-Fi orqalı öçürüb köngüllə hat hatıcan su içsə belə yerdir. Üyə barışdan aldım bir də yaxıb qoysa, ta barış günəcə qızıb dura yerdir. Zor ekan. Şu tamamları bar ekan. Ləri ham bor mana yosh bolalarga. Bu atchatkasini bo'sh tursa o'sha klublarda yosh bolalar tersa ham hech narsa qilmaydi. Pasbalanishdan ham ishlamaydi. Ishlamay qoladi. Klublar bo'lsa o'sha 5-6 sekund bo'sh turiladi. Shasi bog'chalarga ham asosan mana shundan qo'yishdi. Hop, nech puldan boshlab nech pulgacha ketaveradi aka? Xo'sh, datchilari 120 ming so'mdan boshlanadi. O'sha Wi-Fi-lilari o'sha 300 30 ming so'mgacha Wi-Fi-lilargacha bor. Koreyskilari bor o'sha 200 ming so'mdan 150 ming manaqa mexanistikisi, ondan ham bor. Hammasi buni turinli tashqi ichki o'zlarining holatlariga qarab, hammasidan kelishilgan artiq qilib beradi. Xo'p, tashqaridagi ob-havoga qarab turib, buni ham moslab qo'yaveradi. Ha, buni katta kichik qilsa bo'lar edi. Mana u masalan, xonaning gradusini ham o'lchab beradiganlari bor. Xonaning gradusini ham ko'rsatib turadi. Toplipolligini ham ko'rsatadi. Mana ular o'sha oddiylari, bular faqat toplipol gradusini ko'rsatib turadi. O'sha qo'ygan gradlariga chiqib uchuyonib ishlaradi. Ha, demak normal holatga qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Ha, o'zini tanalarni harorat ko'targan grafikka qo'yiladi. 35-40 qilib ishlatsa bo'ladi. Aka, dastavkalar qanaqa bo'ladi misol uchun ham bir aytib. Dastavkasi o'sha dastavkasi bilan kabellarniki kelishilgan holatda qilib beriladi bular. Topibol kabellarniki. Kelishgan holda qilib beriladi. Kelishilgan holatda qilib beriladi. Mana hamma yo'g'i bor ekan do'stlar. Nima ishlaydigan bo'lsa, hamma yo'g'i bor ekan. Eng asosiysi abiyom katta bemalol optimga ham ishlayverasiz telefon qilsan ham qilib beriladi. Ha, kelishilgan narxda qilib beriladi optim. Boshqa viloyatlarga ham berilayotgan xonadon. Qo'shni davlatda yoki ukalarimiz chiqsa ham qilib beriladi. Chegaragacha olib beriladi. O'zi olib ketaveradi. Keyin aka mana Yevropada ko'pchilik ishlayapti. Aka uka opa singillarimiz sizlarga kartadan to'lov qilsa, uylariga chiqarib beraverasizlar. Ha, dastavka qilib beriladi. Karta kelikdan tushirib berishsa, xohlasa qilib beriladi. Aka keladiganlar bo'lsa, aka bitta manzilni ham tanishtirib qo'ysin. Namangan shahar, Lola Jahon bozori. Do'kon o'sha kirganda o'ng qo'llar birinchi bo'ladi. Mana bemalol kelaverasizlar. Telefon qilsalaringiz ham bo'ladi. Eshik tomondagi eshigidan kiriladi. Ha, Telegramda WhatsApplar bor. Lokatsiyasini ham tashlab berishadi. Lokatsiyalarni tashlab chiroyli qilib, xudo xolasa ishlarni bitirib, har tomonlama jo'natib yuborishadi. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab, shunaqa doimiy zo'r videolarni kuzatib boringlar. Aka, kattakon rahmat. Mayli, sog' bo'linglar. Erim ma'lumot berganingiz uchun xudo xolasa manfaatli video bo'ldi.